Timurlarcha 29-son Kalinin orta maktabining 5-sinfi sınıfıda okuydu. Hozir u qirg'iz tilidan o'tkaziladigan olimpiadaga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda. A'lochiligi, axloqi va odobi bilan boshqalarga namuna bo'lgani uchun o'qituvchilar boshqa bolalarni Timurdan o'rnak olishga chaqiradilar. Timurdan aytib ketsam, bu Timur saboqqa o'ta yaxshi qatishadi. Dag'i saboqlarga yaxshi qiziqadi, harakatchan, qo'rqmoq ishlarga dag'i yaxshi qatishadi. Yo'q deydi, saboqlarni vaqtida atqarib keladi. O'quvchilar dag'i ushbu Timurdan ulug'i olib keterini qalayim, sevi tarbiyasi o'ta yaxshi. Qahramonimizning kelajakdagi orzulari beqiyos. Maktabni tamomlagach, tibbiyot oliygohiga topshirib, zo'r shifokor bo'lmoqchi. Men yaxshi o'qiyapman, shu kelajakda men vrach bo'lib, shu odamlarga yordam berib, og'rotganlarga saqaytirib, onda qildirib, har yerga borib, boshqa stranalarga borib yordam berib yurgim keladi. Soat 12, maktabda darslar tugadi. Timur endi sinfdosh do'stlari bilan xayrlashib, uyiga, to'g'rirog'i Borikerdik uy internatiga yo'l oladi. U yerda uni 25 dan ortiq aka-ukalari, mehribon ustoz opalari hamda bir nechta ertakchi bobo va buvilari kutib oladilar. Borikerdik uy internatida boquvchisini yo'qotgan 25 dan ortiq qariya va ota-ona mehriga to'ymagan 4 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan 28 nafar o'g'il-qiz boshpana topgan. Тимур, ну кем ты вырастешь, когда будешь большой? Я бы врачом. Ой, какая хорошая профессия. Мы-то уже старики, куда нам учиться? Уже все уже. Вот. А ты, Тимурочка, давай, врачом будешь, лечить будешь людей. Это очень хорошая профессия. Он мне очень хороший, просто... послушный мальчик. Очень хороший. Нас, стариков, всегда здоровкается с нами. Если что нужно, даже просим его. Он нам помогает. В этом случае очень хорошо. Мы только его и просим. Вообще-то он давно живет у нас. Он маленький пришел к нам. Mazkur uy internati xodimlari qaramog'idagi qariyalar va bolalarga birday muomalada bo'lib, g'amxo'rlik ko'rsatib kelishmoqda. Bardig'im yaxshi qaragan chaqtadagi bu baldarga ini atalik merim yetishmaydi. Bular qandaydir ko'ngildiri cho'g'uyib, shu ata-enali bo'lsak, uyda yashasak degan manayda yürüşüttü. Oşun için biz kançalık köngüldörün kötürüp, kançalık bul baldarda alpeş deyip papestesek dağı, oşun çoluk bularga ata-enenin merimi üy bülü kerek. Ha, balalarının yüzüde beg'ubor tabassum bolgani bilan köngülü öksik. Bu murgak kalbar derizden taşkariye karab daim kimlidir kütüb yaşaşadı. Tamaklar yaxshi shu internet, termaloqat beret, ujin, zavtrik, abet, polniklerdi beret, abetten keyin uxtayız, turup polnikler jeb oynayız, futbol, basketbolda oynayız, har yerge aparat, fontandarga, parklarga, direktorimiz aparat, kundiga bizge podarkalar kelib turat, uşaqta dostlar bar, yaxshi. Lavha qahramoni Timur esa vaqtni behuda o'tkazmaydiganlardan ekan. U maktabdan kelboq biron bir yumushga kelishib, to' tugatmaguncha tinchimasligiga guvoh bo'ldik. Timurning eng yaqin 6 ta do'sti bor. Ulardan biri Milana Umarova. U bilan bir boshpanada yashab, bir sinfda o'qishadi. Maktabga ham birga borib keladilar. Shu vaqtgacha bir-biridan hech qachon yordamini ayashmagan. Milana millatlar aro birdamlik va do'stlik barqaror topishini istaydi. Men Qirg'izistonda tinchlik bo'lganda qalayman. Bardiq birimdik bir bo'lganda qalayman. Urus oldi intimoq. Millati va dinidan qat'iy nazar ushbu mehribonlik uyida ahl va inoq bo'lib kun kechirayotgan ushbu qora ko'zlarning bir dunyo orzu-umidlari bor. Ularni amalga oshishi yurtimizning tinchlik va osoyishtaligiga bog'liq. Shavkatbek Umarov, Adina Dosunbetova, Nadirbek Buronbayev, Intimaq.